Zamonlari chiqdi yo'ldan. Bu bir qismat dedim, balki peshonamga yozilgan. Xudo urgan shaytanatni shaytonlari chiqdi yo'ldan. Bu bir qismat dedim, balki peshonamga yozilgan. Xudo urgan shaytanatni shaytonlari chiqdi yo'ldan. Hozir siz eshitgan qo'shiq aynan mana shunaqangi kichkina kolonkalarda eshitildi. Menimcha, endi sizga sifat haqida gapirishimni hojat ham qolmadi. Bu kolonkalar bilan bemalol to'y o'tkazib yuborsa bo'ladi. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada narx deb yozing.